Butun internet tarmoqlarini larzaga solgan, hattoki Kolumbiya muxlislarini ham O'zbekiston deb baqirishga majbur qilgan bu bola bugun Portugaliya va O'zbekiston uchrashuvida ham xuddi shu formada maydonga tushadi. Lekin bu bola bugun yig'lamaydi. Inshaalloh vatandoshlarimiz bugun Portugaliyani mag'lub etib, shu kabi bolakaylarni barchasini xursand qiladi. Bugun bu bolakay O'zbekiston va Portugaliya o'rtasidagi taxminiy shotda aytdi. Bolakayning aytishicha, bugun O'zbekiston terma jamoasi Portugaliyani 2-0 hisobida mag'lub etarmish. Shu jajji bolakaylarimizning yuzida quvonch bo'lish uchun hamyurtlarimizni bugun duo qilaylik. Videomizga like bosib, kommentariyaga O'zbekiston deb yozib qo'yaylik. Oldi yondirgan butun dunyoni ana qilgan bola mana shu bola bo'ladi. Qaranglar, kubogi bilan mana. Butun internetda, hamma butun dunyoning telekanallarida shu safar yutamiz inshaalloh. Xo'p, hisob necha bo'ladi? Portugaliyani necha nolga yutamiz? 10-0. Mana. Hamma shu bola bilan rasmga tushib mana qilyapti. Butun dunyoga mashhur bo'lib ketdi. Qaranglar. Bu tarafda shuncha odam, bayroqlar, lekin hamma mana shu bola bilan kelib mana qilyapti. Rasmga tushyapti. Kuzattiringlar. Portugaliya hamda O'zbekiston milliy jamoalari o'rtasidagi uchrashuvdan oldin hamma bitta savolni beryapti. Abduqodir Husanov Cristiano Ronaldoga qarshi yoki Husanov zo'rmi, Ronaldo zo'rmi degan savol. Birov ajablanmayapti, chunki bu rostdan ham teng raqobatdek ko'rinyapti. Mana shu kunlarga ham Xudoga shukr yetib keldik. Va juda ko'p futbolchilarimiz birinchi turning o'zidayoq jahon futboli bozoriga chiqish arafasida. Juda ko'p top klublar kuzatishyapti. Misol uchun Abbosni yoki Behro'zni istalgan futbolchimizni olib ketishlarini. O'zbek futboli tizimi yaxshi bir nuqtaga yetdi.